Hop, hozirgi bo'ladigan operatsiyamizda septa ikki tomonlama gamerotomiya, sportsmen bo'lamiz. Travma olgan, travma natijasida to'sig'i juda ham qattiq qiyshayib ketgandan gamer bo'shliqlarini, tabiiy yo'llarini yopib qo'ygan, natijada tez gamerit bezovta qiladi, burniga doimiy yoqimsiz hidli ajralishiga shikoyat qilib kelgan. Hozir xudo xolasa shu darddan xalos qilamiz inshaalloh. Mana alhamdulillah operatsiyamizni ham tugatib oldik. Operatsiyamiz yaxshi o'tdi. Bemorimizning mana gamer bo'shliqlarini ochdik. Hammasi yaxshi yiringdan tozalab oldik. Adenoid bezi ham katta ekan, adenoid bezlarini ham oldik. Pastki shig'inalarini korreksiya qildik. Turbinoplastika qilib, to'siqlarni xalaqit qilgan joylarini tekishlab qo'ydik. Inshaalloh maza qilib nafas oladi. Burniga doimiy kelayotgan yoqimsiz hidli ajralmadan inshaalloh bemorimiz qutuldi. Operatsiyaning natijasini 15 kundan keyin sizlar bilan ulashamiz.